Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман туугандар, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Өзгөн мал базары, 2025-жыл 19 октябрь, туугандар, алынган реалдуу бааларды тартып көрсөтөбүз. Кубандан дадили келди го. Канча болду, ака? 51. 51 дейт жаныбар. Жалгыз. Жалгыз жака экен да, кумайык экен да. Канча болду, ака? 80. 80 000 дейт. Буканы көрөлүчү. Бука канча болду, ака? 120 дейт. Эне бала канча болду, ака? 110 дейт. Баласы ургач экен, эркек экен баласы. Канча болду, эне бала, эже? 7-8. Бука канча болду, ака? 120 дейт. Жанакы биринчи деги менен шерик экен да эко. Сатылбадыбы, ака? 66га келди дедизби? Жаныбар башка желание жок го. Чыккысы келбейт атат, по-моему, ака. Канча болду, ака? 64 000 болуптур жаныбар. Канча болду, ака, эне бала? 113. 113 дейт. Баласы ургач экен. Жаш торпоктор келип го. Сендилер. Канчадан алдыңыздар, ака? 52ден дейт. Жаныбарлар. Канча болду, ака, жылкы? 113 болду. 113 дейт. Жаныбар. Кулун тарткан жетишпей калды, өтүп кетти да. Адамдар көп негизинен, туугандар. Базар өлдү өлдү болуп атат да. Кой базарда деле ошончо. Уй базар, кулун, жылкыда делечи. Жаныбар. Торпоктор канчадан болду, ака? Билбейм. Билбейм дейт акам. Экөө тең эркек экен бирок. Базардын ич жагы берак аркаңыз. Жаш торпок экен, жаш торпок. Канча болду, ака, ушу? Сатылабы? 36. 36 болду. 36 болду. Айдаң, айдап коеюн. Иш. Ургач торпок экен, туугандар. Иш. 36 000 дейт. Канча болду, акам? Канча болду, ака? 134. Баласы эркекпи? Баласы эркек экен жаныбар. Баласы да жакшынакай экен, капкара түстүү. Кунажын жетелеп келатат акам. Кунажы канча болду, ака? 70, ака. 70 дейт. Канча болду, ака, ушу? А? Канча болду? 120. Баласы эркек ургачыбы? Ургач, ургач, ака. Баласы ургач экен, а? 120 миң. Жакшы алыптыр бирок, э. Канча болду, ака, ушу? 120. 120 дейт. Жана астагы экөө шерик экен да. Бул да ургач экен. Жаныбарлар, мыналар. Канчадан болду, ака, ушулар? Мага четлеп кирип кетип атат го. Канча болду, кулажын, аба? 81,5. 81,5 дейт. Жакшы эле эти бар экен да. Канча болду, ака, ушу? Канчадан? Айтпай койду. Канча болду сиздики? 60. 60 дейт. Куйругунун жарымы жок экен. Мына жаныбарлар сатылат экен. Оң тетири кирип кетип атышат го. Быйылкы торпоктор экен да. Торпок канча болду, ака? 38. 38 000 болду. Ургач экен да. Канча болду, ака, кунажындар? 77. 77 миңден дейт. Че, шерик окшойт, по-моему. Канча болду, ака, ушу торпок? Канчага чыкты? 54кө чыгып сатылбай 54кө дейт. Канча болду, ака, бука? 98. 98 000 дейт. Быйыл базар кымбат, э. Сен тартасызбы? Канчадан болду, кунажындар? 78. 78 миңден дейт. Канча болду, ака? 128. 128. Баласы жокпу? Жок, өзү эле. Өзү жалгыз экен. 120. Канча болду, ака? 100 болду дейт го. Семиз экен, астагфирулла. Сорбону канчага алды, ака? Канчага алды сорбону? 250 сом алыптыр акам. Элдер көтөрүлүп кетти, илгери капсап пап болот эле. Канча болду, ака, ошо? 70 000 дейт, эркек экен. Азыр селектиле сонун торбо болуп коюптур. Чачылбайт деле экен. Бар 0777 Чабан быйылкы торпоктор, системный торпоктор алынып туруп туугандар. Канчадан болду, ака, ушулар? Канчадан болду, ака, ушулар? 67ден 70ке чейин. 67ден 70ке чейин дейт. Жакшы торпоктор экен негизинен. Базардан алып чыгат. Базардын ичи түгөбөй койду, туугандар. Ой, досум. Канчадан болду, ака, ушул куназындар? 74. 74төн болуптур. Төртөө экен да. Ушу букалар канчадан болду, ака? 90 миңден дейт. Эти бар экен да жакшы эле. Жакта дагы шериктери бар экен да булардын. Чоң бука канча болду, ака? Канчадан болду, ака, ушул букалар? 85 миң. Үчөө 485 миң дейт. Мына куназындар канча болду, аба? 70те. 70 миңден болуптур, машалла. Жаш торпоктор. Канчадан болду, ака, торпоктор? 47 миңден болду. Эне бала канча болду, аба? 35 миң дейт го, машалла. Торпок жан талашат го. Бул, ака, ушу? 120 дейт, жаныбар. Баласы эркек ургачыбы? Баласы ургач экен. Чоң экен бирок баласы. Мына кунажым канча болду, ака? 64 миң болду дейт. Ошо. Ала бука канча болду, ака? 98. 98 миң дейт. Токол экен да. 98 миң болду, туугандар. Мына кочкорду көрөбүз, туугандар. Кочкордун хорозу экен. Канча болду, ака, алдыңызбы? Алдым, 52. 52 алдыңызбы? Жашы кандай экен? 4 киши сайды. 4 тиш жаңы эле сайыптыр, машалла. Линия неле? Бөлөкчө экен да. 80. Линия 80 экен. Бизем гарачи экен да. Кызлар жакшы көрөт дейт. Номерди айтып коеюн. Номерди айтып коюң. 553 менен 553 менен 11 19 90. 11 19 90. Шакан байлан. Линия 80ден экен. Чаныбалга деп чала бербесин. 50 акча көтөрүп келсе беребиз. 50 акча көтөрүп келсе беребиз дейт. Канча болду, ака, ушу? 65. 65. Канча болду, укам? 34 дейт. 134 экен. Энеси менен экен, нарыкта энеси кетти астында. Канча болду, ака? 9 дейт. Жандар эти бар экен да. Канчадан болду, ака, ушулар? Канча болду, аба? 116. 116 торпогу менен экен да. Мына канча болду, ака? 200 миң дейт. Баласы эркек экен, а? Баласы негизинен чоң экен. Кандай систем жүргөн түшүнүксүз. Багы кандай эле го? Канча болду, ака, уй? 108 дейт. Кулун канча болду, ака? 36 дейт. Кулун эркек экен. Көкчө экен да, көкчө. Нормально, ака. Секрет го, секрет жаныбар. Ушу менен бүгүнкү күн бүттү, туугандар. Биздин каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Базар тарай баштады жа. Мына акам ачадан алып турушун бир сурап коелу да, болду кыла элем. Канчадан болду, ака, ушулар? Сатылат. Сатылат экен. Канчадан? 12ден эле мына. 12ден. Ургачылар окшойт, а? Кочкор, ака, баары кочкор. Кочкор экен.